На хинкаль она весит 70 грамм. Bu odamlarni ovqat yeyishini ko'rib, havas qilishingni ham bilmaysan, rahm qilishingni ham bilmaysan, tavba. Bular qancha ko'p ovqat yesa, shuncha baquvvat, sog'lom bo'laman deb o'ylasharmikin? Ortiqcha vazn nafaqat tashqi ko'rinishdagi defekt, balki shuningdek salomatlikdagi katta muammolar hamdir. Inson organizmida me'yoridan ortiqcha bo'lgan insulin ta'sirida glyukoza oson tarzda yog'ga aylanadi. Semizlik esa to'qimalarning insulinga sezuvchanligini kamaytiradi. Aynan ushbu nomaqbul jarayon qandli diabet 2-turiga olib keladi. Ana, demaganmidim, bu semizlik bir baloga olib keladi deb. Boshqa yana 10 ta dard paydo bo'laveradi. O'zi shu menda ham 5-6 kilo ortiqcha vazn bor-da. Shuni tezroq yo'qotishim kerak. Ko'chaga chiqib bir piyoda yurib keling-chi.